Üçüncü münasebetimiz Hizbler hakkıydı. Hizb-i Tahrir hakkıda gap keterken biraderler. Bugünkü günde Ukrayna'da üye kuru alıp başka karnını toydırışlıkke başka mukabil tapalmastan şahsi adavat üstüge dan faydalanıp harakat qilayotgan Mahmud Abdulmo'min degan sharlatandan ehtiyot bo'linglar. Uning agar o'zini yurtida bo'lgandaydi gaplaridagi xolis bir narsa bo'lishi mumkin edi. U hozir siyonist tashkilotlari tomonidan tashkil qilingan 80% boshqaruv tizimi siyonizmga aloqador bo'lgan jamiyatda partiyada o'tirib olib, ular berayotgan imkoniyat, ular berayotgan ovqatni yeb xolis gapirishligi mumkin emas. Xolis bir narsani qabul qila oladigan vaziyatda emas. Asir odamlar ular. Asirning guvohligi qabul emas. Ya'ni islomga dushman bo'lgan jamiyatda o'tirib olib, islom nomidan gapirayotgan odamni ma'zur ko'riladi. Uni gaplari qabul qilinmaydi. Buni aytarkanman, bir narsani ogohlantirib qo'yay. Men bu gapni har doim ahli bid'atlarga nisbatan keskin ravishda qo'llaganman. Hozir ham aytamanki, keskin ravishda ularga qarshi turamiz. Lekin minglagan odamlar Hizb-i Tahrirni noto'g'ri siyosatining zararini o'zining hayoti bilan o'tadi. 20 yillab zonada o'tirgan birodarlarimiz bor. Mana shu yo'l haq deb kirgan, pul uchun kirmagan ular. Shuni orqasidan jannatni erishaman deb kirgan. Fikri, ilmi yuqorida men tafsir qilib o'tgan oyatning mafhumini bilmagan ular. Ularga ko'rsatilgan, sodda qilib tushuntirilgan, mantiqan odamlarni verubyovka qilingan, ya'ni zombilashtirilgan. Endi ular bugun tushunib yetgan. 80-90% o'sha Hizb-i Tahrir ayblovi bilan qamalib 20 yillab siyosiy qurbonliklarni berib chiqqandan keyin hayotda hozir tavba qilib, sog'lom solih eski samimiyati bilan islomga amal qilib turgan birodarlar bor. Meni keskin gaplarimni kesib, mana bu birodarlarimizni yana provokatsiya qilayotgan sharlatanlar bor birodarlar. Men aytib qo'yay. Hizb-i Tahrirdan kirib savob umid qilib umri hayoti juda qattiq sinovlar bilan imtihonlanib, keyin chiqib hayotida hozir to'g'ri yo'lni tanib bilib yurgan musulmon birodarlarim, mening qondosh, jondosh birodarlarim. Qiynalgan birodarlar bo'lsa, meni imkoniyatim bo'lsa, 100% uxlamasdan xizmatini qilaman. Yordam beraman shularga. Ular mening birodarlarim, yana qaytib aytaman. Lekin Mahmud bu islom ummatining xoin sotilgan yana o'sha eski problemalarni tashkil qilishlik uchun o'tirgan xoinlardan. Buni ko'zingizni ochib bilib qo'yinglar. Men siyosiy tomonini aytib beryapman sizlarga. Siyosiy tarafini. Yaqinda hizbiylarning naqiblari bilan gaplashdim. Naqib bo'lgan. 20 yil umrini shunga bergan. Mahmud pechga ularni oldida. Mahmud hech narsa emas. Bu odam mas'ullar ichida. Masalan deylik, Abu Mahmud degan Iordaniyalik odam 2000-yillarda Toshkentga kelgan. 2000-yillarda Toshkentga kelib mas'ullar bilan ko'rishgan. Mahmud yo'q. Mahmud yo'q odam. Mas'ullar bilan ko'rishganda mas'ullar aytgan, 2000 ta Hizb-i Tahrir a'zosi qamaldi degan. 2000 ta Hizb-i Tahrir a'zosi qamaldi deganda alhamdulillah degan Abu Mahmud. Nimaga? Chunki degan, bizni Hizb-i Tahrir jamoamizni dunyo bo'yicha hech bitta siyosiy tashkilot o'ziga raqib deb ko'rgani yo'q. Shuning uchun biz faoliyatimizni katta maydonga olib chiqa olmadik. O'zbekiston bizni raqib deb ko'ryapti. 2000 ta odam qamalgan bo'lsa, bu bizni siyosiy maydonda e'tirof qilinganimizga dalil. Shuning uchun alhamdulillah deyapman degan. Yana qamalish kerak degan. Qamalish 20 mingta, 30 mingta bo'lsa degan.
Demek karşılık 20.000'te 30.000'te boladı degen. Siyasi tahlilini karayın. 2 yılga bormasdan hammani qo'yib yuboradi, iloji yo'q degan. Bu butun dunyoda Hizb-ut Tahrirning alohida tashkilot sifatida e'tirof qilinishligiga sabab bo'ladi degan. Naqib aytibdi, Naqib 2 yil o'tdi deydi, 3 yil o'tdi deydi, 4 yil o'tdi deydi. Qo'yormayapti deydi. Keyin siyosiy tahlilda so'rashgan, qo'yib yubor, bizni qo'yib yuborishmayapti-ku deganda, endi ayollarni chiqaringlar degan. Ayollarni qo'liga varaqa tarqattirishgan. Buni Toshkentda, O'zbekistonda yashagan musulmonlar hammasi yaxshi biladi. 2002, 2003, 2004 yillarda ayollar oldinga chiqarilgan. Ayollarni qamay olmaydi. Ayollar ko'chaga chiqsa, to'palan bo'lsa, siyosiy yana bosim bo'ladi, biz yana erishamiz. Nima bo'ldi? Ayollarni ham qamab yubordi. O'sha paytdagi hukumat ularga ham zulm oshib ketdi. İçkarada Yahudi deb so'k deyishgan, qaytma deyishgan, o'zini o'ldir deyishgan va bir qancha siyosiy o'yinlarni qilishib, hamma yonda rasvosini chiqarganlaridan keyin mazlum bo'lgan bizni musulmon birodarlarimiz, ya'ni O'zbekistonda qamalgan, sog'lom, tabiatli, fitratli, islomdan, shariatdan o'zlari uchun dunyo oxiratga saodatli bir yo'lni tanlagan birodarlarimiz aldanganlarini sezishgan. Keyin savol berish boshlashgan. 2006 yılda O'zbekistonda rasmiy Hizb-ut Tahrir jamoasi faoliyatini to'xtatib chiqib ketdi. Chiqib ketar ekan mas'ullari hech bittasi aytgani yo'q, tavba qilib chiqib faoliyat qilaveringlar degani yo'q. Nimaga? Qamalganlarning hammasi qurbon bo'lib ketishligidan foydalanadi Mahmudlar. Savol. Mahmudga hayotini davom ettirishlik uchun bu faoliyatini davom ettirishligidan nima foyda? Nima foyda? Dini, shar'iy nuqtai nazardan savob umid qiladigan joyda emas. Chunki toza har tomonlama kufr quchog'ida o'tiribdi. Bizdagi musulmonman deydi, 95% aholimiz musulmon. Mahmud o'tirgan joyda toza kufrning quchog'ida o'tiribdi. Qanaqa qilib undan diniy xolislik talab qila olasiz? Talab qila olmaysiz. Shuning uchun birodarlar, men keskin gapirganimda Mahmud va Mahmudning atrofidagilarga tegishli gaplarim. Ularning ilmiy faoliyatlari yo'q. Yaqinda Hidoya kitobini tarjimasini qo'yganda ham aytdim. 67 yil bo'ldi Hizbning tashkil bo'lganiga. 67 yılının içinde bu cemaat İslam ümmetine hizmet kılalgeni yok. Fakat en katta fidakarlıkını, halis, şundan savab ümit kılaman degen bizni Özbek yigit kızlarımızın kurban kılıçlikini üddeledi halas bular. Başka hiç narsa kılışkeni yok. Hiç narsa kılalmaydılar ham. Ular 2 yılda koyuvaradı dedi, siyasi hata bu çıktı. Ayollarni oldinga chiqaringlar, qamalmaydi dedi, qamalib ketdi ular ham. Bu ham xato bo'ldi. 20 yil ichida faqat bir katta jamoani, sog'lom, samimiy musulmon birodarlarimizni hayotini izdan chiqardi xolos. Na oilasiga, na jamiyatiga, na musulmon ummatiga foyda beradigan hech bir ish qila olmaydigan qilib qo'yishdi. Bundan ogohlantirish har bir suhbatimizda bo'lishligi kerak. Birodarlar, shomga yaqin bo'lib qoldi bizda. Bir 10 minutcha vaqt bor. Savol-javob uchun ham bir vaqt ajratamiz. Umumiy mulohazali gaplarimiz shulardan iborat edi. O'sha Hizb-ut Tahrirga yana qaytadan murojaat qilayotganlar. Ko'zingizni oching birodar. Ba'zilari bor, mutlaqo haqiqatni tan olmaydi. Men avval ham aytganman, misol uchun nos chekish, sigaret chekish, yalang'och ayollarning rasmini nos xaltasiga yopishtirib olish, bunga o'xshagan masalalarni gapirganimda aynan shuni qilganlarga tegishli gap edi bu. Men ba'zi xabarlarni eshityapman, mutlaqo nos chekmaydigan, sigaret chekmaydigan hizbiylar ham bor. Buni tabiati ko'tarmagan, Hizb-ut Tahrirni a'zosi bo'la turib, samimiy ergashib, keyinchalik tavba qilgan birodarlar ham bor. O'sha tavba qilgan birodarlarga
bizni gaplarimizni kesib provokatsiya qilishyapti ekan, abror mana sizlarga düşman deb. Mana yana qayta aytaman birodarlar. Men musulmon uchun jonimni berishga tayyorman. Musulmon mening birodarim, mening akam, mening ukam, mening opam, mening singlim. Musulmonga nisbatan menda hargiz hiç qachon adovat bo'lishi mumkin emas. Nimaga keskin gapirasiz deganda birodarlar, mening keskin gapim Mahmud Atlas ishtonlarga tegishli. Galuboylar bilan shartnoma tuzib, musulmonlarga fitna fasod uyushtirayotgan ifloslarga qarshi keskinmiz. Bu keskinligimizni davom ettiramiz. Lekin agar tavba qilsa, qilayotgan ishi xato ekanligini e'tirof qilsa, to'g'ri yo'lga o'tadigan bo'lsa, uzr so'rashligimizni islom shariatining fazilatli axloqlaridan deb bilamiz. Buni tilimizda emas, hayotda ham qila olamiz buni. Yulduz Usmonovani gapiryapti. Hali hanus men buni javobini berib bo'lganman. Bularga alam qilayotgani shu. Yulduz Usmonova dindan, shariatdan gapirmasligini uddaladik. Dindan gapirmaysiz dedik. Bo'pti dedi. Shariatdan gapirmaysiz dedik. Bo'pti dedi. Keyin chiqdik, uzr, avvalgi qo'pol gapimiz uchun dedik. Men qayerda dinimdan ta'viz berdim? Qayerda dinimdan voz kechdim? Voz kechmaymiz dinimizdan. Hozir yana dindan gapirsa, yana qaytadan keskin gapiraveramiz ularga qarshi. Lekin biz uzr so'rashlikni shariat nuqtai nazaridan islomiy axloq deb bilamiz. Ha, xato gapirib qo'yibmiz. Xatolarimiz mana bu mana bundan iborat deya olamiz o'rni kesi. Faqat biz keskin gapirgan gapimizni shar'iy nuqtai nazardan isbotlab qo'yganimizdan keyin qarshi taraf ham tavbasini qilish kerak. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ey Mahmud, ilming yo'q, shariatni bilmaysan. Sen nimalarni gapiryapsan? Bu qamalib, mana 25 ta musulmon qamalibdi. Namanganda, Andijonda, ba'zi joylarda yana Alvay jurnalini tarqatgan odamlar qo'lga tushib qamalibdi. Bularning taqdiriga kim javobgar? Ey Mahmud, senga savol. Kim javobgar bularning oilasiga? Kim javobgar ularning ayollariga? Kim javobgar ularning bolalariga, onalariga, oila jamoasiga kim javobgar? Sen javob bermaysan, chunki sen xoinsan. Sotilgansan, atlas ishton, duhoba ishton kiyib o'tiribsan hozir Ukrainada. Bu birodarlarni oilasidan xabar olish bizning zimmamizda qolib ketyapti. Eyvalloh, xabar olamiz. Lekin bularni boshini zaharlab, siyosiy ko'rlik bilan bularni yana miyasarovkaga tiqishlikdan ular siyosiy achko, siyosiy rant maqsad qilishyapti. Shuni munosabat sifatida aytib qo'yay dedim.